Namanganda bir paytning o'zida 12 ta tezkor o'quv markazi ochildi. Prezident tashabbusi bilan ishlab chiqilgan 1 million dasturchi loyihasini hayotga tatbiq etish maqsadida Namangan viloyatining shahar va tumanlaridagi 12 ta kasb-hunar kollejida zamonaviy ta'mirlangan mebellar to'plami, kompyuter va arxitexnika qurilmalari bilan jihozlangan IT school o'quv markazlari tashkil etildi. Namangan tajribasi sifatida ushbu markazlarni Respublika IT Park, IT Center, raqamli texnologiyalar o'quv markazi bilan birlashtirish yuzasidan viloyat hokimligi hamda axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi o'rtasida qo'shma qaror qabul qilindi. Unga ko'ra, markazlar respublika boshqaruviga o'tkazilib, IT Park viloyatiga har bir o'quv markaziga 5-6 nafardan jami 72 nafar o'qituvchi trenerlarni ishga olishni boshladi. O'qitish Hindiston davlati bilan hamkorlikda ishlab chiqilgan metodika asosida tashkil etiladi. Bugun joylarda ushbu o'quv markazlarining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ularda axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi, Respublika IT Park va viloyat hokimligi axborot kommunikatsiyalarini rivojlantirish markazi mutasaddilari qatnashdi. Bu IT maktab qachondan o'zi rejasi tuzilgan edi? Va bu yerda kimlar kelib ta'lim olishi mumkin? Necha yoshgacha? Bu yerda maktab o'quvchilarini shu asosan 6-7 sinfidan boshlab o'quvchilar kelib ta'lim olishlari mumkin, o'zlari qiziqqan soha bo'yicha. Siz aynan qaysi yo'nalish bo'yicha? Men o'zim Android yo'nalishi bo'yicha joyga trenerlik qilaman, dars beraman. 182 tangacha o'quvchini bir kunda hamlab olishi mumkin bo'lsa kerak. Ikkinchi qavatda til bo'yicha ixtisoslashgan maktab. Tepa qavati yapon tiliga ixtisoslashtirilgan hisoblanadi. U yerda shu Yaponiyaga jo'natish o'shanga doir ishlar. Namangan shahrida tashkil etilgan IT school o'quv markazining ochilish marosimida viloyat hokimi Shavkatjon Abdurazoqov ishtirok etdi. Viloyat rahbari markazda yaratilgan sharoitlar bilan tanishib, bu yerda saboq olishga kirishgan yoshlar bilan suhbatlashdi. Shundan so'ng markaz konferensiya zalida viloyat hokimi Shavkatjon Abdurazoqov, axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vaziri o'rinbosari Jamshid Egamberdiyev va IT park direktori Farhod Ibragimov axborot texnologiyalari yo'nalishiga qiziqish bildirib kelayotgan yoshlar bilan muloqotda bo'ldi. Ularni qiziqtirgan savollarga javob berdi. Ushbu video muloqotda barcha shahar va tumanlardagi IT school o'quv markazlari ham ulandi. Ma'lumot uchun o'quv markazlarida yiliga 10800 nafar yoshlar o'qitilib, ularga IT park sertifikati beriladi. Dasturlash kursini muvaffaqiyatli o'tagan tinglovchilarni mavjud imtiyozlarini qo'llash orqali IT park Namangan filialiga frilanser va rezident sifatida o'tkazilib, ularga buyurtmalar shakllantirilishiga ko'maklashiladi.